Так, mana, xudo xohlasa, avtoakbarni maydoniga borib shug'ullandi. Tam markazi bilan bir xil ekan. Ko'zinglar o'rgan ekan. Chunki u yerda qora sariq bordyurlar qo'yilgan. Marshrut ham bir xil. Qo'ygan знаклari ham xuddi shu imtihon markazi bilan bir xil mana. Bemalol shug'ullansak, shu yerda borib bemalol topshirsanglar bo'ladi mana. O'quvchi bilan borib bugun shug'ullandi. Bemalol bajarib chiqdi. Kimga kerak bo'lsa, bunaqada kontakt bor. Telefon qilsanglar, olib borib shu yerda shug'ullantiramiz.